Assalomu alaykum, hurmatli futbol ishqibozlari. E'tiboringiz qarshisida doimgidek futbol olami kanali. Do'stlar, har kuni uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlab topishni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatda o'ting. Ro'yxatda o'tayotganda FUT65 promokodni kiritgan holda 5000 rublgacha bo'lgan bonuslarga ega bo'ling. Agar ro'yxatda o'tishga tushunmasangiz, bizga Telegramdan yozing, biz sizga barchasini tushuntirib beramiz. Futbol olami barchangizga omad tilaydi. Barselona prezidenti Josep Bartomeu bosh murabbiy Kike Setien o'z postini tark etganini ma'lum qildi. Setien bo'shatildi, dedi Bartomeu TDJ'ga nashriga. Barselona Bavariyaga sharmandali hisobda mag'lub bo'lgach, Setienning bo'shatilishi haqidagi xabarlar tarqala boshlaganda, Setien bilan birga uni jamoaga olib kelgan Erik Abidal ham klubni tark etadi. Endi esa kataloniyaliklar boshqaruvini Mauricio Pochettino, Allegri, Andre yoki Kuman qo'lga olishi kutilmoqda. Manchester United'ning ispanlarga qarshi noxush an'anasi davom etadi. Manchester United Yevropa Ligasi yarim finalda Sevilyaga 1-2 hisobda imkoniyatni boy berdi va musobaqani tark etdi. Bu esa Qizil Iblislarning La Liga klublariga qarshi 57-chi o'yini bo'lib, Qizil Iblislar ulardan faqat 13-tasida g'alaba qozongan, 22-ta durang va 22-ta mag'lubiyat. Ma'lumot uchun Manchester United Ispaniya jamoasini oxirgi bor 2017-yilning 4-may kuni yutgan edi. Shundan beri Manchester United 3 marta durang o'ynadi va 6 bor yutqazdi. Breaking: Messi rahbariyatga Barsadan ketishini ma'lum qilgan. Bu haqda Neymarning PSG'ga o'tishini xabar qilgan jurnalist yozib qoldirgan. Lionel Messi tez orada Barselonani tark etishni xohlayapti, deb yozdi Braziliyaning Esporte Imperativo nashri. Ta'kidlanishicha, hujumchi klub rahbariyatini ogohlantirishga ham ulgurgan. U amaldagi shartnomasining yakunlanishini kutmoqchi emas. Aynan shu xabarni Ispaniyaning Mundo Deportivo nashri Katalon klubidagi manbasiga asoslanib rad etmoqda. Ayni paytda ingliz matbuoti Lionning kelajagini Manchester City bilan bog'layotgan bo'lsa, qolganlar esa Interga o'tishini taxmin qilishmoqda. Mundo Deportivo vakillari futbolchining yaqinlari bilan bog'lanib, vaziyatga oydinlik kiritishga ham urinib ko'rgan, biroq hech kim xabarlarga munosabat bildirmayapti. Buni rad ham etmayapti. Har narsa bo'lishi mumkin. Barselona sardori rahbariyat oldiga aniq talab qo'ymoqda. Yo rahbariyat iste'foga chiqadi yoki o'zi klubni tark etadi. Shu bois Josep Maria Bartomeu bugun iste'foga chiqishi mumkin. Boshqa xabarlarga ko'ra, direktorlar kengashining ishi oktyabr oyigacha cho'ziladi va 2 oydan keyin klub prezidentligi uchun saylovlar muddatdan avval o'tkaziladi. Juventus Dybala transferidan qancha ishlab olmoqchi? Turinning Juventus klubi hujumchisi Paulo Dybala yozgi transfer vaqtida jamoasini o'zgartirishi mumkin. Bu haqda Italiya matbuoti xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, keksa seniorlar bosh murabbiy Andrea Pirlo Dybalani almashtirib bo'lmas futbolchi deb hisoblamayapti. Klub argentinalik forvard transferidan kamida 90-100 million euro ishlab olmoqchi. Eslatib o'tamiz, Dybala xizmatlariga Madridning Real klubi qiziqish bildirmoqda. Xames: jamoadoshlaringiz bilan bir xil imkoniyatga ega bo'lmasligingiz yoqimsiz. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Xames Rodriges jamoadan ketmoqchi ekanligini yana bir bor yashirib o'tirmadi. Men o'ynaydigan jamoaga borishni istayman, zaxirada o'tirishni esa istamayman. Zidan o'z qarorini bildirdi va men uning rejalariga kirmayman. Uning o'z qarashlari bor va men uni hurmat qilaman, deydi Xames Rodriges. Lazio Silvaga shart qo'ydi. Lazio ispaniyalik yarim himoyachisi David Silva bilan shartnomani imzolashga qarshi emas. Silva 2019-2020 mavsum yakuniga ko'ra City'ni tark etgandi. Ammo rimliklar Davidga shart qo'yishdi. Silva bugun burgutlar taklifiga javob beradi yoki Lazio uning transferidan voz kechadi. Eslatib o'tamiz, Lazio Silvaga 3 yillik shartnoma taklif qilmoqda. Futbolchi yangi jamoasi safida 4 million euro maosh olishi kutilmoqda. Manchester City og'riqli nuqtasini kuchaytiradi. Manchester City yozgi transfer vaqtida chap qanot himoyasini kuchaytiradi. Bu haqda jurnalist Semli yozmoqda. Kun kecha YCL chorak finalidan o'rin olgan Lyonga qarshi o'yinda shahriklar chap qanotida o'ng qanot himoyachisi Joao Kanselo harakat qilgandi. Jamoaning chap qanot himoyachilari Aleksandr Zinchenko va Benjamin Mendy jarohati bois ko'p o'yinlarni o'tkazib yuborishmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, shahriklar shuningdek Napoli markaziy himoyachisi Kalidou Koulibaly'ni ham xarid qilmoqchi. Har bir ideal insonning yoqtirgan raqami bo'ladi. Shaxsan mening yoqtirgan raqamim bu 7. Ishoning, bunga Cristiano'ning umuman aloqasi yo'q. Sizning yoqtirgan raqamingiz necha? Kommentariyada javoblaringizni kutib qolaman. Do'stlarim, agarda videorolik sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada javoblaringizni kutib qolaman. Ertagacha do'stlar.